rossiyskiy lampochkani qo'yib qo'yasiz 200 wattdan shaqillatib tashlaydi. Bitta ko'z yumib hammasiga led qo'yib chiqasiz qimmatdan, lekin effektini 1 yil qoplab oladi. Ko'pchilik ota-bobolar qilgan ish qilgan, loyilonboz yaxshi deydiganlarga biron narsa deng. Maqsadim sotish emas, maqsadim kuymasin shu ekan. Loyilonboz paytda polistironboz bo'lmaganda, ular shu mahalliy nima bo'lsa, o'shandan foydalanishgan. Bu yengil, tez bo'ladi. Unga qancha odam kerak, qancha mehnat kerak, turpa ochishni loyiq qilib, shuna kelishdi, qoplada solib tepaga nasos bilan urib tashlashdi. Effekt yaxshi ekan. Eng asosiysi tepasiga loyilonbozni o'rniga yoki boshqa loyilonbozni o'rniga polistiron loyilonboz qilish fikri qayerdan keldi? Yozda bizda monolit ustida loyilonbozi bo'lgan 6 sm. Nafas ololmadi uyda. Keyin nima qilamiz? Internetda ko'rdik, pena, polistirol variantlarini ko'rdik. Keyin polistirolni to'xtadik. Abduhamid aka, ishoning, yozda qilinganlar bu bir necha bor test bo'lgan, necha yil o'tyapti u narsani. Hammasi davolni. Agarda siz ishlatgan bo'lsangiz, kommentariyada polistirol lombozimizni bizlarnikini ishlatgan bo'lsangiz, kommentariyada ishlatganman, natijasi bunday bo'ldi yozib keting. Keyingi odamlar ham ko'rib ikkilanmasin, maza qilsin. Aka, bitta savolim bor. Video ko'rganingizdan keyin like bosdingizmi, bosmadingizmi? Bosdim. Aka ko'ryapsa, bu akam like bosganligi uchun siz videoni ko'rib turibsiz. Endi sizni qarzingiz bitta like bosib qo'ying.